بسم الله الرحمن الرحيم. تحت المكتب، تحت ديان تجد ديان تجد mana shu taxta degan so'zdan keyingi kelayotgan ismni oxirini i qilamiz. Xuddi ala fi ila borku min. Ana shunga o'xshab bir xil oxirini i qilib yuboramiz. Tagida, ostida degani. Xo'p. Tahtal maktabi degani stolning tagida. Saidun har doimdagidek Said. Ayna kitabu Muhammadin. Muhammadning kitobi qayerda? Yasirun Yasir. هو تحت المكتب هناك و او yerdagi stolning tagida. Mana taxtadan keyingi kelayotgan so'zni oxirini i qildik. Sa'idun ayna haqibatul mudarrisi. Haqidagi qani ismini cho'zamiz. Sa'idun ayna haqibatul mudarrisi. Mudarrisning chamadoni qayerda? Aliyun hiya tahtal maktabi u stolning tagida. Hiyani ishlatdik. Nega? Hiyadan murod chamadon. Chamadonning oxirida mana bunday toy marbuta bo'lgani uchun u muannas. Hiya muannasi avvalgi darsdan bizga ma'lum. Hiya muannas uchun, ya'ni jinsiy rod, huwa muzakkar, u murskoy rod. Iqra oqi bi savtin alin, baland tovush bilan oqi. Ayna haqibatut talibi, haqibatut talibi. Talabaning chamadoni qayerda? Bir raqam. Hiya u tahtal kursiyi. U kursining tagida. Mana taxtadan keyingi kelayotgan al-kursiyin oxiri i bo'ldi. Eslab qolamiz. Taxtadan keyingi kelayotgan, keyin kelayotgan so'zni oxirini i qilib yuboramiz. Ayna qittul valadi. Bolaning mushugi ayna qayerda? Huwa u tahta sayyarati. Ya'ni cho'zamiz. Huwa tahta sayyarati. U mashinaning tagida. Ayna mindilul xoli. Ayna mindilul denisini cho'zamiz. Ayna mindilul xoli. Tog'aning dast ro'moli ayni qayerda? Huwa u tahtal qomisi. U ko'ylakning tagida. Mana qomisini oxirini i qilib yubordi. Tahta. Xo'p. Bugungi darsim shundan iborat, shuni o'zi yetadi inshaalloh.